Preparatlar 100 dolar, 200 dolar işlep, aylık işlep, Rusya'da, Kazakistan'da işlep. Departatsiya bo'lib kelgan shogirdim. Zavodda ishladim. Dadam o'lib qabrda tiyosa bir maza qilaman dedi. Musofir odamda, musofir odam 5-600 dollar topaman, u dem, uncha topaman degan bilan, lekin cho'ntakka qo'ygan 200-300 dollar oshmaydi degan. Juda-juda xo'rlanganman o'sha paytlari. Bitta bosganimda 40 million chiqdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov va meni bir paytlar 100 dollar, 200 dollarga ishlab, oylik ishlab, Rossiyada, Qozog'istonda ishlab, deportatsiya bo'lib kelgan shogirdim Tohirjon Esonov. Assalomu alaykum Tohirjon. Tohirjon, endi bir o'zingiz haqingizda qisqacha qilib bir gapiring. Assalomu alaykum aziz do'stlarim, barchangizga xayrli kun. Xo'p, azizlarim, meni ismim Esonov Tohirjon. The Secret Hayot yo'li akademiyasi asoschisi va rahbari bo'laman. Hozirgi paytda bizning ish faoliyatimiz shaxsiy rivojlanish bo'yicha coach trener, ong osti bilan ishlash bo'yicha ekspert, professional parapsixolog, ezoterik va teta healing bo'yicha mutaxassisman. Tohirjon, boshiga bir qaytaylik. Qattansiz, nima ish qilgansiz oldin? Hozirgi mana darajaga qanday qilib erishdingiz? Nimalar yo'l qiyinchiliklar bo'lgan? Endi bitta narsada mana boshini mana boshlashdan oldin mana shuni ko'rayotganlarga bir motivatsiya qilib ketadigan bo'lsam, inson hech qachon bir katta narsani orzu qilishdan qo'rqmasligi kerak ekan, katta narsani. Ya'ni bularning hammasi meni orzu qilishdan boshlangan. O'zi asli mana meni tagimdan chiqadigan bo'lsak, bir chekadan aytib beradigan bo'lsam, aslida men Andijonlikman. Yoshim 27 da. Andijon shahar Paxtabod tumani Uyg'ur qishlog'ida dunyoga kelganman. Mana haligi ba'zilar aytadi-yu, "Ey, biz qishloqda u narsa yo'q, biz endi qishloqimiz, nima ham qila olamiz?" deb tali odamlar o'zini cho'ktiradi. Yo'q. Bu narsa, misol uchun, insonning yuqoriga chiqishi, boshqa bo'lishi u aynan uni qatta tug'ilganiga bog'liq emas ekan. İyi, men shuni o'zim bildim va mana shuni insonlarga ham ko'rsata oldim-da. O'shaning uchun men de o'zimni yoshligimga keladigan bo'lsak, endi katta-katta hali nima deydi, orzu maqsadlarni qo'yardim. Ey, misol uchun, mana oldinlari kichkina paytimda men vrach bo'laman derdim. Vrach. Vrach bo'laman, insonlarni davolayman, boshqa qilaman deb ana qilib orzu maqsadlarni qilib, maktabda ham jonimni boricha o'qiganman. Lekin u o'qishlar hech narsa bermadi. Maktabda nechiga o'qigansiz? Maktabga lekin 5ga o'qirdim. Yaxshi o'qigansiz. Yaxshi o'qiganman, lekin men keyin tushunganman, u bilimlar baribir eskirgan bilimlar ekanda. Misol uchun hozir qo'pol qilayotganda maktabga borib olgan narsa o'qish, yozishdan boshqa narsa bo'lmayapti, chuqurlashmayapti. O'sha paytda misol uchun kundaligimizga 5 olib kelsak xursand bo'lavorarmiz ekanda. Maktabdan keyin bironta joyda o'qiganmisiz? Maktabdan keyin o'sha Adoqoshdagi 2-sinf akademik litseyda o'qiganman. O'sha yerda o'qiganman. O'sha tabiiy fanlar yo'nalishi, o'sha ximiya biologiyaga asoslangan o'sha soha ko'proq kuchaytirilgan. Nimaga mana yuqorida aytganimdek anaqa bo'laman dedim-ku, mana vrach bo'laman dedim. O'shaning uchun o'sha biologiya, ximiyani yana ham kuchaytirish maqsadida o'sha yana qilganman. Endi bu yerda ham haqiqatan zo'r o'qiganman. Misol uchun biologiya bo'yicha litseyda menga teng keladigan yo'q edi. Misol uchun agar mabodo o'sha kursdoshlarim ko'rib turgan bo'lsa, o'zi ham uni ana qiladi, biladi bu narsani. Lekin menga afsuski o'qishga kira olmaganman. Ya'ni litseyda bitkizganingizdek o'qishga kira olmagan. O'qishga kira olmaganman. Ishonsangiz, endi men uni nimaga kira olmaganman, bu narsa nima uchun kerak bo'lgan menga, uni keyinchalik tushundim, lekin o'sha paytda men shunaqa o'qiganman, ishonsangiz. Shunaqa o'qiganman. Haligi misol uchun hamma uxlayotgan paytda boshimga fanarlarni qo'yib olib o'qirdim, fanarlarni. Hammali yozda kanikul paytida dam olib yursa, men bir yilgi darsni qaytarardim. Nimaga? Aynan menda ana shu medinistga kira olmay qolishlikdan qo'rquv o'ta katta bo'lganda va
bu narsani men o'zim hayotimga keyin haqiqatda mana shu qo'rquvlarim orqali olib kelganimni tushundim. Lekin bitta narsani aytmoqchiman, hali u narsaga yana batafsil to'xtalamiz. Kimdir o'qishga kira olmagan bo'lsa, yo universitetga kira olmay qiynalib yurgan bo'lsa, u degani hayot tugadi degani emas. Lekin biz o'zbeklarda mana qanaqa narsa bor-da. Nima bo'lsa bo'lsin, shu o'g'lim o'qishda o'qsin. Nima bo'lsa bo'lsin, diplomatik bo'lsin, boshqa bo'lsin. Tag tugini surishtiradigan bo'lsangiz, haligi qo'ni qo'shlarni oldida haligi maqtanish uchun deymizmi, boshqa qilish uchun kak oliy ma'lumotli bo'lishni o'ziga obro' qilib olyapti odamlar. Lekin o'zi asli bu narsani inson haligi mustaqil hayotga chiqqandan keyin shunchaki bu oddiy kichkina narsaligini tushunib yetadi. Xo'p, o'qishga kira olmadingiz. Ha. Undan keyin nima qildingiz? O'qishga kira olmagandan keyin qishloqda nima qilish mumkin? Bunda qishloqda mana shu endi Adir tomonda g'izdavod boradi. G'izdavod. Endi g'izdavodda ishlaganman-da. O'zi ana shu akademiya litseyiga kirishdan oldin ham g'izdavodga bir borganman-da, sharoitini ko'rib qo'rqib duxlarim tushib. Buroqa sharoitda ishlamayman, lutchi men o'qiganim yaxshi deganman. Baribir eplolmadim. Endi insonning mishleniyasi, fikrlash doirasi endi tor bo'lgandan keyin haligi boshqa imkoniyatni ko'rmaydiganda. G'izdavoddan boshqa imkon ko'rinmagan menga. G'izdavodda endi buni ishlaganlar biladi, ishlamaganlarga aytadigan bo'lsam, g'izdavod shu xomg'ish chiqaradi, keyin o'shani pishiradigan, pishig'ish chiqaradigan zavod. Mana xumdon deydi, g'ish pishiradigan pechkani. Ko'p emas, ichi xolos 60 gradus issiq. Ko'p emas. O'sha yerda ishlaganman. I mana shu yerda 1,5 yil, 2 yil ishlaganman-da. Uji, ya'ni maktabda a'lo baholarga o'qib, litseylarda biologiyani a'lo baholarga o'qib, o'qishga kira olmaganingizdan keyin majbursiz endi pul topish kerak bo'lgan-u. Baribir misol uchun bu yerda men ota-onam qarib qolyapti. Akalarim ham misol uchun o'z yo'liga, lekin hech bo'lmaganda uylanishim uchun pul topishim kerak-ku. Endi mana ko'pchilikka motivatsiya nimadan boshlangan? Buni sizga o'tgan safargi intervyuda aytmagandim bu narsani. Hammasi hisob-kitob qilishdan boshlangan. Hali boy o'zingiz aytdingiz-ku, haligi hisoblanadigan narsani boshqarsa bo'ladi, hisoblanmaydigan narsani boshqarib bo'lmaydi. Men nima qilganman? Birinchi qarang. G'izdavodga borib keldim. G'izdavodda ishladim. Keyin mana kuzdan qishgacha ishladim-da 2013-yili. Undan keyin 2014-yili, 2014-yili. Shu yozning o'rtalarigacha ishladim-da, keyin chidamasdan Rossiyaga ketib bordim. Endi Rossiyaga borgandan keyin qimaga ishim qolmadi-da, yo'da ham hali qurilish bormi, pekanlik sex bormi, yana nima? Pivasklar deymizmi, xullas endi qayer endi yaxshi pul bersa beriladigan joy. Endi o'sha yerda ham haligi misol uchun mana musofir odamda, musofir odam 5-600 dollar topaman, u deb uncha topaman degan bilan, lekin cho'ntakka qo'ygan 200-300 dan oshmaydi ekan. Kvartplata bor, yo'l kerak bor, internetingiz bo'lib hech qancha qolmaydi. Ashna bo'lib endi harakat qilib, xullas 2014 ning yarimida ketgan bo'lsam, 2017-yilgacha yurganman, 2,5 yil yurganman. Lekin bir narsani bir kallaga ura olmaganman. Pul topganman, hali pulni barakasi yo'q-da. O'zbekistonga kelguncha hech qancha qolmaydi-da shu narsa. 1 yil, 2 yil ishlaysiz-u O'zbekistonga kelsiz, ishlagan pulingiz qayerga ketganini bilmaysiz. Yo'q, ha. Na bir haligi uylarni solib biror narsa qilib do'ndirganman, na boshqa qila olganman. Keyin endi undan keyin Rossiyada deport bo'ldim. O'sha 2017-yili. Dokumentim yaxshi emasligi tufayli. Ana undan keyin endi bitta oshnam Qozog'istonda ishlardi. Oshna dedi, menga ish bormi dedim. Ish bormi desam. Endi senga endi o'sha ofitsiantlik ishi bor deganda. Bir oy ali migrantlar saqlanadigan qamoqxonada o'tirib, ne umidlar bilan Astanaga boryapman-da. Borib qarashim, shuni borgan kunimni o'zida boshqa ish topib bo'lgan bo'lgan. Ana undan keyin sarson sargardonchilik bilib qo'yavering. Prosta 2,5 yil bo'lgan taqdirda ham, chi, misol uchun endi kimga qanaqa bilmadim, o'g'il bola biron bir narsaga erisha olmasa, yutuqqa erisha olmasa,
ana qilish qiyin ekan, nima deydi, uyga bunda bet chidab borish qiyin ekan. Men qaysi betim bilan boraman, shu hech qanaqa bir narsa erishganim yo, bir 2-3 xona uy solib qo'yganim yo deb turib, betim chidamaganda uyga borganim. E undan keyin moyka xonada ishladim. Qiyinchiliklarni ko'rdim. E endi xo'rlanishlar ko'p bo'lgan u paytda. Juda ham xo'rlanishlar ko'p bo'lgan. Misol uchun bittasini aytadigan bo'lsam, endi shu xo'rlanishlarimdan birida. Xo'rlanishlarimdan biri o'sha anaqada moyka xonada ishlab, endi sovuq yeb kasal bo'lib qolganmanda. Kasal bo'lib qolganimda endi girib bo'lib yotibman, ko'zimni ocha olmasdan zo'r ana qilib nimadir bo'lib o'zim kelib ketsam, mana sheriklarim, endi mesnik bolalarida meni kasalligimni ko'rib turib, kamiga yuzimga, ko'zlarimga hali ketchup mayonezlarini surtib qo'yganda. Yotirib urusha olmaysiz ular bilan. Hazil qildi mana. Hazil qilgan, boshqa qilgan, lekin hali siz baribir musofirsiz-ku. Ular uchun hazilday tuyuladi, lekin bu yoqda musofir bo'lgan odamga, masalan, musofirlar ham ko'rsa kerak, bu videoni ko'radi albatta. Haliga arzimagan kichkina narsa ham juda qattiq botadi-da. Juda-juda xo'rlangan o'sha paytlari. Keyin xullas eplomadim, bo'lmadi, o'xshamadi, chunki o'sha moykada ham kunimga O'zbekiston so'mini hisoblaganimda 50-60 mingdan topardim-da. Undan ko'ra luchi mana shu pulni O'zbekistondan topganim yaxshi ekan deb turib qaytib kelganman. 2017mi o'sha yillari, ha. Ana undan keyin qaytib kelgandan keyin hali ot aylanib qozog'ona topdi degandek, men ham aylanib g'ish zavodini topganman-da yana. Yana g'ish zavod. Yana g'ish zavod. Yana g'ish zavodni topib boshqa qilib ana bo'lgandan keyin ishlaganman yana shu 4-5 oy ishlaganman. Yaxshi topardim o'zi. Masalan, chem boshqa ishchilardan ko'ra men endi g'ishta qilardim-da, uni endi hamma ham qilavermaydi. Umuman olib qaraganda topadigan pulim qolganlariga qaraganda yaxshi, lekin baribir u pul yetmaydi-da. Keyin mana boya aytganimdek hisob-kitob qilishni boshlaganman. Masalan, u paytda yoshim 23 yoki 24 edi-da. 23-24 da hisoblab turib, o'zi menga hozir nima kerak? Bitta xotin kerak, baribir polibon uylanish kerak. Sen endi uy joylarni bir remont qilib, boshqa qilib shu to'yga tayyorgarlik qilish kerak. Xo'p, endi o'zimcha homchot qilganman. Mashincha to'yga, mashincha uy joylarni o'rtaqol normal bir oy ko'sa hali nimada odamni ustidan kulmaydi, ayblamaydigan xonasiga keltirilgan holatni hisobladim-da. Kalkulyatorni barobar bitta bosganimda 40 million chiqqan. 40 million. 40 million so'm. Bum, kalla. O'sha payt. Ya'ni sizda maqsadli nuqta paydo bo'ldi. Maqsadli nuqta paydo bo'ldi. Ey, keyin qo'rquv paydo bo'ldi. Nimaga? Qarang, g'izzavodda o'zi bir oyimga 1.5 million so'm ishlasam, u paytda mana dollar pastroq edi, 200 dollar deylik. Endi tasavvur qiling, men o'zi hisoblab chiqqanman, oyiga yiliga bo'lib chiqqanman. 5 yil vaqtim ketar ekan o'sha 40 million so'm topishim. Uylanish uchun? Uylanish uchun, bitta xotin olish uchun 5 yil. Ko'rasizmi? Ana undan keyin meni nima deydi? Boshqacha fikrlashishni boshlaganman-da. Nimaga? O'zi men aminman-da, g'izzavodda ishlab biron narsa bo'lmasimga amin. Nimaga? 5 yil ishlamasligim aniq edi meni. Ya'ni 5 yil qizni o'zi ko'rolmagansiz. Ha, agar mabodo qarab o'sha paytda men endi bir yil uylangan bo'lardim. Na, o'sha paytda hali ham to'xtatmagan bo'lganimda 40 millionni endi hozir shu paytda topgan bo'lardim. Undan keyin nima qildim? Endi dedim, anaqa boshlanam dedim, nima deydi? Men qancha ko'p ishlasam shuncha ko'p pul keladi. Endi bu kambag'allik mishlaniyasi. Mana hozirgi til bilan aytganda. Lekin nima deydi? Ko'pchilik odamlarni miyasida bor-da endi. Nimaga bu narsani aytib beryapman? Ishga zeriktirib qo'ymayapmanmi odamlarni? O'zimizga kakrat zo'r bo'lyapti. Endi misol uchun bu narsani ham endi men o'zim hayotimni bir chekida aytib berishimning sababi, birinchidan men muvaffaqiyatga erisha oldim. Mana hozirgi holatim bilan, ya'ni endi o'tgan holatimni aytib beryapman, shtobi haligi o'ziga o'xshagan odam nimagadir erishganini ko'rganda odamda duh paydo bo'ladi-da. Ko'p odamda hozirgi sizni holatingizni ko'rsa, bu boyning o'g'li, ha, bitta amakisi boy bo'lsa kerak, xolasi, tog'asi, o'zi qaynatasi boy bo'lsa kerak deb o'ylashadi. Ha. O'shuning uchun so'raganim, sizni qayerdan boshlangan qiyinchiliklardan? Yo'q, unaqa emas. Misol uchun aynan
Meni otam oddiy dehqon odam bo'lgan. Oddiy dehqon. Pashti 2017 yilgacha dehqonni qo'l anaqa fermerni qo'lida ishlab yurganda. O'sha paytda 60 kami kirganda, adashmasa shu 60 yoshlarida. Xudoga shukr, hali ham tirik, maza qila yashab yuribdi hozir. degan aytgan. Lekin o'sha paytda ota-onam endi hamma o'g'illarni chaqirib aytganda, otam aytgan, "Bo'ldi bolalarim, men shu paytgacha sizlarni qo'limdan kelguncha ishlab boshqa qilib, shu paytgacha katta qilib qo'ydim. Endi bu yog'i arvelar o'zingizlardan. Tohirjon, sen ham pul topib, rivojlansang, uylantiraman. Sen ham bolalarim deb hali o'zimdan katta akalarimga, sen ham pul topsang, shu uy qilib chekka chiqaraman" deyilgan. Bu narsani ham aytib ketyapman, sababi nima? Men hali ko'p mijozlar bilan ishlash davomida shu narsani tushundimki, haligi ota-onalar bolasi katta bo'lsa ham o'ylab yuraverar ekanda bolasini. Bolamga uni qilib berishim kerak, mashina berishim kerak, yana bir narsa qilib berishim kerak. Ya'ni bolani o'zini mehnat qilib topishiga yo'l qo'ymayapti-da. Namuncha vahima qilasiz dedim bitta mijozga shunaqa degan. Bolamni mashina bolasiga mashina olib bera olmayotganligi uchun o'zini aybdor his qilyapti. Prosta o'ylab ko'ring. O'zi aslida do'stlar, men ham to'g'risini aytsam, birinchi topgan daromadimga bu maqtanish uchun, biz ibrat bo'lish uchun ko'rib nima qilib aytyapmiz bu narsani. Dadamga mashina olib berganman. To'g'risi, mashina olib berganman. O'zim mashina olsam, birinchi bo'lib dadamga olib berganman mashinani. Tohirjon ham xuddi shu ishni qilgan. Ha. Endi buni davom etib ketadigan bo'lsam, kinoning davomini deydimi? Kinoning davomini aytib o'sha joyga kelib ketadi. Qiziq bo'layotgan bo'lsa, like bosinglar. Bu realni hayotim aytib beryapman. Sizlar bitta kitobni o'qib aytib berayotganim yo'q. Falonchining hayoti, falonchining sayohati deb. O'shandan keyin ehtimol mana shu endi o'zim otamni shunaqa degan ham bitta aniga katta bir kuch bo'lganda, chunki hali suyanadigan boshqa qolmadi-yu, hali ishonadiganiz. Demak, endi haqiqiy o'z ustimni ishlashni boshlaganman-da keyin. Xullas, shunday qilib 40 millionni ko'rib qo'rqib ketganimdan keyin o'ylaganman, endi dedim, mahallamizda bitta yaxshi insonlar bor. Qozog'istonga odam olib ishlatib, ana qiladi, endi povarchilik bo'yicha. Endi o'sha odamdan o'rtaga odam qo'yib, onamni qo'yib boshqa qilib, xullas meni ham shu Qozog'istonga olib ketib, ishlatishni xohladim. O'sha endi 250-300 dollar shunaqa edi endi oyiga. Nimaga maqsad? Qozog'istonga borib turib, har oy-moy o'sha pulni topsam, qishini yozin. Ana 5 yillik maqsadim 200 teng barobariga qisqaradi, 2,5-3 yilga. Nimaga? Chunki g'izzavotda sezonu, misol uchun, noyabr oylaridan to'xtasa, yana dekabr, yanvar, fevral, mart oyi, ya'ni ish bo'lmaydi, o'shani hisobiga puldan qolaman ekan deb turib, Qozog'istonga ketmoqchi bo'lganman. Qozog'istonga borgandan keyin ham yurdim, mana qildim, o'sha endi mendan oldin borib 8 yil 10 yildan beri mana o'pitni bolalar bilan gaplashib ish qilasiz endi baribir. Haligi bolalarni hali ham g'ami tugamapti-da. Haligi qilinishi kerak bo'lgan ishlarni, muammolarini aytib beryapti. Uni ko'rgan odam endi kecha keldi bu odam deysiz-da, hali tugamapti-da. Shundan keyin men bitta narsani tushundim, Oybek aka qarang. Muammo bu tugamasligi aniq narsa ekan. Bu muammo, misol uchun, kamchilik, hali ro'zg'orni g'ori bor deydi. Bu narsa to'lmasligi aniq. Bunga konkret ishonch hosil qilish kerak ekan inson. Nima qilish kerak degan savolni o'zimga berganman. Shunaqa narsa bo'lsin, bu yerdan pul chiqib ketaversin, bu yerdan kiraversin. O'shani men tushunib yetganman-da. Demak, bu bilan ham ish bo'lmaydi ekan-da. Bu bilan umrim bu yerda o'tib ketar ekan unda dedim. Keyin o'sha Rossiyada yurgan paytimda o'sha bir Javlom Ibragimov degan bola bor edi. Endi o'sha bolani bir kun YouTube'da ko'rib qoldim-da. Ko'rib qolib, bunday qarasam, bunday bir kelib Xorazmga hali Aymoni degan kompaniyalarni ochib, boshqarib, ana qilyapti. Bu bola bizga motivatsiya berib yurgan bola edi Telegram kanallarida. Agar men ham o'sha paytda rivojlanganimda, qalay kitoblarni o'qib, ana shu mahkam ushlab tashab qo'ymayam, ehtimol mana shu bola erishgan natijani yarmiga bo'lsa ham erishgan bo'lardim hozir. Siz tushunib yetdingizki, umringizni qo'lda emas, bilim bilan ishlasiz. Vot, ha. Uni ko'rdim, u paytda 24 yosh edim-da, adashmasam. 24 yosh edim. Keyin o'zimga aytdim, Tohirjon dedim, hozir ham kechmas u dedim. Hozir ham kechmas u. Ana shundan keyin
mana shu YouTube bormi, Telegram bormi, hammasi shu boylik, biznes, muvaffaqiyat. Boylik, biznes, muvaffaqiyat deb yozib, ana shu nima kanal, guruhi bo'lsa, hammasiga ulandimda. Hammasiga tashlanib borayotgan ma'lumotlarni bilan tanishib bo'ldim. Ikki Telegram kanallar nimani hisobiga pul ishlashini tushunib yetdim. Undan keyinda ana shundan keyin haligi Urbit Kiyosakini hali Boy ota kambag'al ota kitobini o'qigan o'sha paytlari o'sha kitobda aytayapti. Eng anaqa sen deyapti, qancha ko'p odamlarga xizmat qilsang, qancha ko'p insonlarni bir xizmatini qondirib, ehtiyojini qondirsang, senga shuncha pul keladi. 1 million ta odamni xizmatini qil, 1 dollar olsang 1 million dollar. Deb 1 million dollarning formulasini beryapti. Yomon oson anaqa qilyapti, beryapti. Shundan keyin dedim, haqiqatdan dedim, lekin men ikki bo'lim olmayman dedim. Ikkita oshxonada ishlamayman, ikkita qizlovda ishlamayman. Вообще та nima qilish kerak? Degandan keyin mana shu Telegram kanallar xayolim kelishni boshlaganda, ikkiga ana shu robot kiyasakin o'sha gaplarga asoslangan holda, hali ish kerak, ishchi kerak degan nima endi mana o'zingiz savol berganman birinchi. Odamlarga nima kerak? Endi kim qanaqa holatda bo'lsa, o'zining holatidan kelib chiqqan holatda bitta fikr kelar ekanda. Ish kerak, yaxshi ish kerak odamlarga bo'ldi. Demak, ish kerak, ishchi kerak degan kanal ochishni boshlayman deb turib, ochib Odnoklassniklarga jo'nat qilganman. Uning ichida siz bilan tanishni boshlaganman. Endi sizni menga eng katta motivatsiya bergan joyingiz nima bo'lgan aytayman. Haligi Oybekka yaxshimiz deb haligi bir marta yozganimda javob bermagansiz aka, sizga nima qilib yozyapman, javob berib qo'yavering aka deb yomon zorlanib ketganimda. Aka, ha, manaqa hozir Sparkim bor, Lacetti'm bor, hozir yaqinda Malibu'ga harakat qilyapman deganingizda shu qaq menga ertani aytib bergandek bo'lganda hayvon qolgan sizning hayotingiz. Chunki siz ham undan oldin o'zingiz videolaringizni noldan chiqqanlaringizni gapirib bergansiz. Yo'q deb turib hayron qoldim, shunaqisi bo'larmi? Mana o'ziga ham aytganman. Shunaqisi bo'lar ekanda deb turib, ana shundan keyin sizni kuzatganman, boshqani kuzatib, oxirigacha ana shu The Secret degan kino bor, hayotning buyuk siri. O'sha kinoni ko'rib qolganman. U kinoni ko'rib tushunganmanki, o'zimni ana shu qiyinchilik hayotimni o'zimni fikrlarim bilan olib kelganligimni. Misol uchun Medinskiyga kira olmay qolishdan qo'rqqanman, shtobi Rossiyaga ketib qolmaslik uchun. Rossiyaga bordim. Medinskiyga kira olmaslikdan qo'rqqanman, g'izdavotda ishlamaslik uchun g'izdavotga bordim. Ya'ni inson nimadan qo'rqsa, o'sha narsani ko'p o'ylaydi. Nimani ko'p o'ylasa, o'sha narsani hayotiga reallashtirib olib kelishni boshlaydi. Agar pul haqida ko'proq o'ylasa, demak pulni tortishni boshlaydi. O'shani tushunganimdan keyin miya to'r burchak bo'lishni boshlaganda shundan keyin. Ana shundan keyin tushunib yetganman. Demak, men fikrlarimni o'zgartiradigan bo'lsam, dunyo qarashimni o'zgartiradigan bo'lsam, haqiqatan meni o'rab turgan atrof muhit ham o'zgarishini. I ana shundan keyin fikrlarimni o'zgartirib, kitoblarni o'qib, qanaqa qilib pul topsam bo'lar ekan deb anaqamda. Endi o'sha yerdagi sheriklarim aytganman, internetda pul topmoqchiman deganda, shunaqa kulishgan ustimdan, shunaqa kelish. Endi nerealni narsa edi-da. Keyin o'zim qiynalib yig'ib yurgan, endi u paytda kitob jinnasi edim-ku. Kitoblarni keyin odamlarga sotish xayolim kelib qoldi. Sotish. Mana shu men izlab yurgan kitoblarni hozir kimlardir izlab yuribdi. Topa olmas, lekin ana shularga taklif bilan chiqsam olishi mumkin-ku deb turib shuna qildim. Haqiqatan 500 rublik kitob sotdim-da bir kuni. Hali sherigimni chekini ko'rsatsam hayron u ham. Chunki u paytda men qanaqa ishlardim, aytaymi? Etta man 9 dan kechib, ettasi kuni 9 gacha ishlardim, 24 soat. Bir sutka ishladim, bir sutka daman. Endi qarang, bir sutka ishlaymanmi? Ettasi kun chiqib dam olaman-a, misol uchun. Bir sutka dam olmasdim-da, etta man 9 da chiqib turib, soat 5-6 gacha dam olardim. Ana shundan keyin uyqudan turib, 5-6 dan kech soat 12 gacha uyda yurgan sherigimga yordam berardim. Kunimga oladigan pulni hisoblasak 5000 tanga Qozog'istonda. Endi uni men o'sha bir kunda topib qo'ydim-mi 500 rublni? O'sha kallalar boshqacha, qarashlar boshqacha, bo'lar ekan deb qoldim-da. Ana shundan endi uni ichida boshlig'im meni yoqtirmasdan, kavlab boshqa qilib xullas
ishdan ham haydab yubordi. Endi o'sha bilan barobar ketyapti-da, ishdan haydaldim, lekin menga idealar bor. Nima qilsam bo'ladi, nima qilsam bo'lmaydi. Oxiri kelgan o'sha fevral oylarida qaytishni boshlaganman-da. 15-fevrallardami qaytganman, 2018-yilda o'sha. Ana shundan keyin qaytganda endi men o'zimga idealar kelishni boshlagan, nima qilsam bo'ladi? Endi Turkiya bor variant, Koreya bor deganda o'zimga stop deyman, bo'ldi, yetadi mana shu deganman. Tasavvur qil Tohirjon, butun dunyodan deportsan. Hech kimsa davlat seni qabul qilmaydi. Nima O'zbekistonni ishlar, O'zbekistonni och qolarmiding, ochingdan o'larmiding? Yo'q. Och qolarmiding? Yo'q. Nima qilarding? Men qayerdan bilay? O'sha narsani bil. Hayot davom etadi. Haliga biz o'zbekchilikni mana qada. Bu menimcha shu Rossiyadan qaytayotgan 90-95% odam. Rossiyasiga ham, Qozog'iga ham, Turkiyasiga ham, boshqasiga ham urdim. Borib tur qaytib kelmayman deydi. Bu ana narsa. Keladi O'zbekistonda. Olib kelgan pullarni sarflaydi, mana qilib katta-katta, katta-katta sarflab turib, keyin o'zi pul tugaydi, boshqa imkoniyatlarni ko'rmaydi. Chota Rossiya kelsammikan, bu yer zerikarligidir, yana ketib qolaveradi-da. Mana shu bilan bir umrini o'tkazib olyapti-da odamlar. Men shunday qo'shimcha qilib ketmoqchiman do'stlar. Men ham taxminan 2004-yildan 2010-yilgacha Rossiyada yurganman. Ko'pchilik aytib berganman, qurilishda ishlab. Xuddi Tohirjon aytgandek, birinchi yil kelasi 100 cho'ntakda 200-300 dollar pul bor. Menimcha o'z buni kelib ketgan odamlar buni agar shu narsa bo'layotgan bo'lsa yozinglar kommentariy. Kelasiz 200 dollar boshqa imkoniyatni ko'rmagandan keyin chiqib ketasiz. 2010-yilda qaytib kelganim 1.5 dollar pulimni Rossiyada ololmaganman. Krizis bo'lganligidan qayta Rossiyaga umrimda ishlagani kelaman deb shu boshqacha qilib aytganda Rossiyadan pul bermaganligi uchun xafa bo'lib kelib yorganman. Yana bitta kichkinagina nimani qilib beraman, bu menimcha Yuli Sezarda bu hayotda bo'lgan voqea do'stlar. Yuli Sezar qaysi orolga aniq ismini o'sha agar Sezar yo bitta ish qilib odam orolga kelishganda o'sha orolni bosib olish kerak bo'lishgan. Egasi nima qilgan? Egasi orqadagi kemalarni hammasini yoqib yuborgan. Yo biz g'alaba qozonamiz yoki o'lamiz. Shu darajada kemalarni yoqib yuborgan. Sizda ham hisobda mana shunday qilib qilgan ekansiz, Rossiyadan kelganingizda. Endi chunki boshqa yo'l ham yo'q edi, keyin u valiga borib kelib ishlash to'g'risi meni ko'zim yetmaganda, u hayot men uchun juda ham bir zerikarli hayot tuyulgan. Juda ham bir zerikarli. O'shaning uchun ham o'sha qarorga kelganman. Ey mana yo'ldan kelgandan keyin sizga mana o'zim aytganman, Oybek aka, shunaqa qilib kitoblarni sotib, mana elektron formatda kitoblarni sotadigan bo'lsam, odam olamikin, kimdir olamikin deb savol bergandi. Bilmadim uka, men endi qilib ko'ring, haliga qilmay afsuslangandan ko'ra qilib afsuslangan yaxshi degan so'z. Keyin men haqiqatda shu narsani qo'llab ko'rganman. Taklif qilib reklama qilsam ketyapti hali kitoblar. Endi haqiqatda yaxshi kitoblar edi. Men uchun shu o'sha payl kitob brand odam O'zbekistonda hali kitobni elektron formatda sotishni o'ylab ham ko'rmagan bo'lsa kerak-da. Chunki birinchi o'zim chiqqanman-da. Chunki ana shu kitobxon.com ni shaxsan asoschisi o'sha hali Asilbek aka o'zi menga telefon qilganda, siz meni kitoblarni sotyapsiz ekan deb. Shaxsan o'zi. Sizdan boshqasini ko'rmadim. Ko'rganlar ham kichkinalar. Sizda endi bu yerda katta auditoriya bo'lib ketibdi. Bu yerda o'zi kitobni mana saytdagi sotuvga ta'sir ko'rsatyapti degan. Keyin habob deganman, lekin yaxshi sotilgan kitoblar. Keyin men nima qilganman? O'sha hali Jon Kehollar kitobini o'qiganman-da boshlanishiga. O'qiganimdan keyin o'sha bitta opa tarmoqli marketingda ishlaydigan opa edi. Shunaqa bizga kelib bir o'zingiz bilgan narsalarni bir trening qilib o'tib ketmaysizmi deb Qo'qonga taklif qilgan. Endi borganman, borib endi 3-4 odamga endi bilganlarim jiji gapirib berganman. Endi qarsanglar cholib sizni spiker qilamiz, ko'taramiz, poddeshka qilamiz, sudan deb biroz osmon va'dalarini bergan. Keyin bo'pti dedim.
Endi qancha oylik berasiz desam, boshlanishi 100 dollar deydi. Keyin endi meni qiladigan ishim endi speaker bo'lib, o'sha sertifikatlarga, treninglar o'tib berish. Endi 100 dollar keyin-keyin oshirib boraman deganda to'xta dedim. O'zi birovning qo'lida ishlab mana shunday bo'lgan bo'lsam dedim. Ya'ni menga nima kerak birovning qo'lida ishlash? Dedim-da i o'shandan keyin endi baribir misolchi 8 oy ishlasam sentyabr oktyabr bo'ladimi? Pastda yana o'sha 1 yilda 1000 dollar topgan bo'laman. A men u yerda 40 million topishim kerak edi-ku. Ana shundan keyin men bitta Malibu olish kereja qildim. Ya'ni prosta kitob sotishni o'zi bilan Malibu kereja qildim. Chunki mana shuncha kitob sotadigan bo'lsam, masalan 100 ming so'mlik kitob sotsam, o'shani 30 ming so'mini reklama qilaman, undan keyin odam baribir oladi debdi. Mana shunday qilib reja qildim-da i xuddi o'sha taktika bo'yicha qo'llashni boshladim. Uni orasida o'zi sekin-sekin daromadlarim ko'paygan sari duham ko'tarilib, rejalar o'zgarib, uyni unday qilaman desam endi bu yog'i bunday qilaman endi degan anaqalar kelib bo'ldi. Shundan keyin o'sha menda qanaqadir bir kitob o'qib qoldim-da. Kitob o'qidim. I ana shuni o'qiganimdan keyin o'shani qo'lladim o'sha kitobdagi narsa. U ham o'sha haligi sekret kinoga oid narsa edi. Ya'ni fikrlaringizni o'zgartirib, dunyo qarashlaringizni o'zgartiradigan bo'lsangiz, hamma yo'q yaxshilanish haqida. I u narsani qo'llasam o'zim ishlayapti. Keyin insonlarga o'rgatish g'oyasiga keldi. Ana haligi Tohirja Ehsonovga savolinglar bo'lsa beringlar deb anaqa yozuvchisi guruhpaga. Bittasi yozib qo'yibdi. Tohirjon Ehsonov o'zi bir tiyin pulsiz boshlab tortish qonuni yana allambalo narsalarni o'rganib boshqalarga o'rgatib pul topayotgan bo'lsa qanday qilib ishonamiz deb. O'zi savolni o'zi mantiqsizda. Men kashfiyotchi emasman-ku. Ishlaydigan texnikani tushunib, anglab o'zimni ishlatib ko'rdim. Ishladi, boshqalarga ham o'sha narsani o'rgatdim. Boshqalar kimdir mashina olyapti, kimlarda ishlar yurishyapti, kimlarda biznes ochyapti. Buni yomon tomoni yo'q. Endi odamlar har xil. O'shunday qilib, sekin-sekin ana qildim-da, daromadim уже сразу ko'tarildi-da, уже 10 million, 20 million, 30 million bo'lib, haligi nima deydi, haligi bir paytlar aytuvdim-ku, 40 millionni ko'zim chiqitgandi deb. O'shani bir oyda topgan vaqtlarim ham bo'ldi. Ya'ni bir oyda o'sha pulni ham topgan. Ha, 2018-yilda aytayapman. O'zbekistonda. Ha. Endi 2021-da 2 oy ichida trekker turib olganimni endi aytib beraman. Mishleniya, insonning fikrlashi qanchalik o'sgan sari o'shanga dunyoga ham moslashib imkoniyatlar ham chiqaverar ekan. Qarang, mana kuzatuvchilarga mana bitta narsani aytaman-da. Hech qachon katta maqsad qilishdan qo'rqmaslik kerak. Da, men misol uchun bitta Malibu'ni reja qildim, ha? Bitta Malibu'ni reja qildim, lekin pastki o'shani puli keldi-da. I aynan kitob sotishdan kelmadi, men уже trening o'tishni boshladim. Ya'ni Alloh menga boshqa imkoniyatni ochib berdi. E o'sha yilning o'zida 100 milliondan oshiq uyimni boshdan oyoq chotki qilib remont qildim-da. I undan keyin 2018-yil shunaqa remont bo'ldi. Undan keyin 2019-yil 2-martda Cobalt mashina olib chiqdim. I otamga sovg'a qilib uni ichida nima deydi hali o'zim bilan ishlaganlar xiyonat qilganlar ham bo'ldi, kimdir tuhmat qilganlar ham bo'ldi. Haligi men tumalab chiqib olayotganim yo'q bu narsaga. Haligi bir aylanib haligi boy bo'lib qolganim yo'q. Ya'ni qiyinchiliklar bo'ldi, tuhmatlar bo'lgan, o'zim bilan o'zimni qo'limdan non yegan odamlar tuhmat yozganda menga. Chunki yaxshi ishlamagan uchun ishdan chiqarib yuborganim hisobiga. Ana shundan keyin mana shuni kuchaytirib, uni ichida mana Ibrohim Gulyamovga borganman, o'sha yana ham haligi sotuvlarni o'stirishni o'rganish uchun. I mana undan keyin mana Saidmurod Davlatov millionerman siz bilan ana qilib birga borganmiz, ana shu Qirg'izistonlarga. Ya'ni qanchalik ko'p bilimimga pul sarflaganim sari shunchalik bu narsa endi rivojlanib bordi-da. I mana o'sha paytda o'sha dars o'tardim, 2 oy, 3 oy, 1 oy o'tardim-da. I mana shu insonda o'sha o'zgarish bo'lguncha shunaqa 2 oy, 3 oy ketardi. U inson ham o'sha doim biz bergan topshiriqlarni bajarish kerak edi. Undan keyin endi
vaqt o'tgan sari endi u bilimlar ham eskirdi-da. Shunchaki minnatdorlikni o'zini yozish bilan yo nimalarnidir yozib qo'yish bilan odamlar muvaffaqiyatga erish qiyin bo'lib qoldi-da. Ya'ni yangi bilimlar chiqib ketdi. Masalan, mana parapsixologik nuqtai nazarda aytadigan bo'lsam, mana raskopka degan narsalar chiqib ketdi. Undan keyin endi o'sha bitta ikkita odamlarni eshitib yurganman-da, i uji mana haligi o'zimni bilimim uji eskirganini sezganman, yangi bilim olishni xohlaganman-da. I o'sha usullarni qo'llab, hali o'zim bilgan usullarni qo'llagandan keyin ustoz meni hayotimga o'zi kirib kelgan. Qanday qilib kirib kelgan? Xatoyimni topish orqali. Siz matta mana qilyapsiz. O'zi bunaqa bo'lmaydi. Siz mijozni dardini o'zingiz gapirib beryapsiz. Siz naburut mijozni o'zini aytirishingiz kerak degan, siz kimsiz o'zi deganman. Aniq falonchilarni shogirdiman, pekinchilarni shogirdiman deb turib boshlaydi degan yo'q. Faqat Vayanna Staybel, Sergey Nikolayevich o'xoki faqat chet eldagi ustozlarni aytgan. Ana shundan keyin o'sha insonni ayol kishi ustoz qilishni boshlaganman o'zimga. Ana shundan keyin men yangi davr bilimlarini o'rganishni boshladim. Mana endi mana kirib kelyapmiz. Hozir уже 2013 dan hozir уже 2019-2020-da yuribmiz-da endi. 2020-da yuribmiz. 2020 yili 15-iyunlarda уже yangi davr bilimlarini o'zga ana qilishni boshlaganman o'rganishni. Endi bu yangi davr bilimlari qanaqa? Masalan, mana oldinlari kurs o'tadigan bo'lsa, hozir ham bor unaqa psixologlar. Hozir ham bor. Misol uchun qanaqadir bir masala, muammo bilan boradigan bo'lsa, darrov minnatdorlik yozing deydi. Yo bo'lmasa, o'sha inson haqida fikringizni o'zgartiring deydi. Kimdir sevgi bering deydi. Kimdir g'ijimlab qo'ygim kelyapti falonchini, yo bo'lmasa mana ota-onasi shunaqa nafratlanadiganlar ham bor-da. Desa bo'lmasam deydi, ularga kechirim xat yozing, nafrat xati yozing. Mana shun bilan o'sha 2-3 oy vaqtini olib ketyapti-da. Bu degan narsa, bu degan narsa. Haligi misol uchun hali oyog'ini urib olgan inson, uy, oyog'im urib oldimi, qiynalib tursa, kul, kul, hayoting kulgili bo'ladi, yaxshilik bo'ladi degan odam sig'maydi-yu u narsa. Lekin aynan hozirgi psixologiyani eskirgan bilimlar o'shani talab qilyapti-da, insonlarga o'shani o'rgatib kelyapti. Men o'rgangan bilim qanaqa? Men o'rgangan bilim bu parapsixologik va ezoterikaga oid bilimlar. Endi hozir mana psixologiyani ham gapirdim, parapsixologiyani ham gapirdim. Endi buni farqi qanaqa? Farqi o'sha mana psixologiyada insonning ruhiyati, tashqi ko'rinishi, tashqi dunyolar bilan insonlar bilan munosabatni o'rganadigan bo'lsa, parapsixologiya va ezoterikada insonning ong ostidagi dasturlar, uni muammolar bilan bog'liq holatlari va uni yechilishini o'rganadi. To есть, ya'ni nima demoqchiman? Oldinlari bitta mijozni natijaga chiqarish uchun yo muammosini topish uchun 2 oy, 3 oy praktika qildirish kerak bo'lsa, hozir unaqa emas u yangi davr bilimlarida. Masalan, aytaylik, pul muammosi bo'lishi mumkin. Munosabat muammosi bo'lishi mumkin. Aynan mana raskopka sessiya deydi mana. Raskopka degani bu ong ostini kovlash, ya'ni so'z bilan kovlash. Mana shu kovlash orqali aynan sizni ana shu pullarga to'sishdan nima ana qilyapti? Mana hozir men notor gapirdim. Ha, mana sizga ana shu pullar kelishdan nima to'sib turibdi? Ana shuni ildizini topib, aynan qaysi dastur, чтобы sizni ong ostini insonning ong ostida turli xil dastur bor. Xuddi bu hali telefon kabi. Misol uchun telefonda ham prilojeniya bor, Facebook, WhatsApp, mana shu shunaqa dasturlar bor. Endi insonning ong ostida ham shunaqa dasturlar bor. Qaysidir dastur pulga javob beradi, qaysidir munosabatga, qaysidir yana bir narsaga. Hayotni yetti jabhalarini qamrab olgan dasturlar bor. Mana shu dastur yoshligida qanaqangi bir voqeadanmi, eshitishdanmi, ko'rish orqali уже o'ziga ana shuni singdirib olgan bo'ladi-da. Чтобы agar men boy bo'ladigan bo'lsam, men fahshga yurib ketaman degan fikr bo'lishi mumkin. Agar men boy bo'ladigan bo'lsam, qarindosh-urug'larim mendan pul so'rib qon qiladi deyish mumkin. Ana shundan keyin qachonki ana shu pullardan, munosabatlardan, umuman olib qaraganda muvaffaqiyatdan to'sib turgan ong osti bloklarini topib turib olib tashlasa bo'ldi.
haligi odam o'zidan o'zi ochilib ketishni boshlaydi. Chunki men buni keyin tushunib yetdim mana. Insonning hayotidagi muammo o'zidan o'zi kelmaydi ekanda. Ya'ni bitta xatosini anglamaganligi tufayli bu narsa kuchayishni boshlaydi ekan. O'shaning uchun endi bu bilimlarni o'rganib, uji mana 2019-yili Kobalt mashina olgan bo'lsam, 2020-yili o'sha oktyabr oylarida Damas mashinani oldim. Ya'ni uji men u degani moliyaviy erkinlikka chiqib bo'lganman-da. Mana shu bilimlarni orqasida, mana shularni insonlarga o'rgatish orqali, ya'ni xalqqa xizmat qilish orqali moliyaviy erkinlikka chiqib bo'lganman. I buni ham olinishi qanday bo'ldi? Men o'sha qish paytida, shu oktyabrda endi qishloq sharoitida svet bo'lmaydi. Endi men endi shaharga ketadigan bo'lib qoldim. Shun bilan ota dedim, men shaharga ketmoqchiman yashagani. Bu yerda bab svet bo'lmasa, mijozlar bilan ishlay olmayman. Xo'p, kobaltni nima qilamiz? Menga mashina kerak dedi, menga ham kerak dedi. Bo'lmasam sizga mashina olib beray dedim. Desam bo'pti. Nima mashina desam, Damas edi, bo'ldi dedi. Shundan keyin сразу shu o'tgan yilning o'zida Damas mashina oldim. Ya'ni bu narsani ham nimaga aytib ketyapman? Bu narsa faxrlanishga arziydi. Inson qanchalik moliyaviy erkin bo'lsa, insonda qanchalik pul bo'lsa, u insonni yaxshilik qilish ham oson bo'ladi. Orzu maqsadi yetish ham oson. Misol uchun kimlargadir bitta mashina problema bo'lib turgan paytda men shunchaki olyapman-da. Shunchaki olyapman. Ana shundan keyin yana ham o'z ustimni ishlab bordim. Men hozirgacha o'sha konkret o'sha etagidan ushagan ustozim o'sha. Ey ustozim alohida uni nomlarini aytib, reklamalar bir balola qilishni ham xolamaydi. Nimaga? Chunki u siz ham manaqasi ko'pda endi mijozlari. Ey men bilan o'sha narsani o'rgatishda oldin meni birovga oshkor qilmaysiz deb turib o'rgatgan. Ey hozirgacha o'rganib kelyapman. Ey o'sha pul oqimiga ochilish borasida. Pul oqimiga ochilish borasida ham endi pullarga ochilib borganim sari oyimga 10 ming dollar daromadga ochilishni xohlaganman-da. Ey o'sha masala bo'yicha men raskopga olganman. Raskopga olganimda endi oyoqostimni kovlaganda ustoz mana shu narsa chiqqan oyoqostimdan men o'zimni otamga nisbatan menda shartli munosabat bor deganda. Masalan, otamga qanaqadir yaxshilik qilsam, boshqa qilsam, duolarni qilib bir balolar qilishini xolardim ekan. Bu narsa aqlan olib qaraganda to'g'ri narsa. Endi men hamma duo olaman deydi. Lekin aynan o'sha narsani duo olish uchun, boshqa qilish uchun o'sha narsani qilib berish bu shartli. Bu qabul qila olmaslik. Ya'ni siz deyapti, otangizni o'z holicha qabul qila olmayapsiz deyapti. Mana shuni anglaganimdan keyin oyimga 10 ming dollardan daromadga ochilishni boshladim. I 2021 yilda uji mana 15 martda oldimmi trekkerini? 15 martda mana trekker turbo mashinasini oldim. O'zi bo'ldi, endi mana shu endi mana mashina bilan ancha yuraman, xudo xolasa. Ya'ni nima demoqchiman? Inson boshqa insonlar bilan munosabati yaxshi bo'lmaganligi tufayli mana hozir men oddiy mana otam bilan munosabatimni aytib beryapman. Aytaylik, bu katta narsa emas. Endi katta narsa emas, lekin bizni ana shu narsa pul oqimidan to'sayaptimi? Muvaffaqiyatga erishishimizdan to'sayaptimi? Demak, kichkina degani ham emas. Endi savol. Qancha odam atrofdagi insonlarni qabul qila olmaydi? Qancha odam ota-onasidan nolib yuradi? Qancha odam ota-onasiga teskari yopishib ketadi eshigini? Bu narsa dinga ham qaralsa, misol uchun, haligi ota rozi, xudo rozi deydi. Ya'ni inson mana shu narsalarni tushunmaydi-da, o'zi anglamagan holatda, o'zi bilmagan holatda o'zini tupikka olib kirib qo'yadi. A bizning vazifamiz nima? Mutaxassis sifatida ana shu insonni o'sha muammoni keltirib chiqqan oynosti dasturini ildizini topib olib tashlash. Mana shu olib tashlash. I mana shu olib tashalgandan keyin haligi mana hali oldinlari misol uchun kimnidir kechirishga, kimdandir bir nafrati bo'lsa yo'qotishga 2 oy 3 oy ketsa, hozir
2 soatda olib tashlayman. Misol uchun men ishlagan odamlar shunaqa bo'lgan. Bittasi dadasini zaharlab o'ldirmoqchi bo'lgan. Shu darajada nafratdan. Shu darajada. 1.5 soatda olib tashlaganman. O'sha nafrat mana uni qanday olib tashladi? O'shani nimaga shunaqa bo'layotganini, qaysi programma bilan tortib kelyotganini mana shu dada, mana shu dada, mana shu yomon qiliqlar orqali nimani ko'rsatib berayotganini anglasa o'zi mijoz bum yo'qoladi nafrat. A bittasi shu darajada nafratlangan, dadam o'lib qabrda tiyosa men maza qilaman degan. Ota-onasi shunaqa nafratlangan ham bor. Endi ota-ona ham shunga yarasha asos qilgan. Lekin baribir bizda mana qada muammoni, masalani yechimini biz insonni o'zidan qidirgizamiz. O'zidan qidiramiz. Hali ko'pchilik tashqi muhitdan qidiradi-yu. Men seni deb bo'ldi, agar mana u narsa manaqa bo'lganda buna bo'ladi deb tur muammoni kelib chiqish sababini tashqi muhitdan qidiradi. Bizda unaqa emas. Biz aynan o'zi, hamma yo'g'i o'zi. O'zi javobgar, o'zidan kelib chiqyapti. Nimaga? Chunki tashqi dunyo ichki dunyoni aksi. Agar tashqi dunyoda sizi xursand qiladigan hayot mı? Demek bu sizin fikirlerinizin natijasi. Agar siz tashqi dunyodagi qaysidir voqea, hodisa, atrofdagi insonlar yoqmayaptimi? Ular ham sizin fikirlerinizin natijasi. O'shaning uchun bu narsalarni anglatish kerak odamga. Xo'p, mana shogird yetishtiryapman deysiz. O'rgatyapman deysiz. Ha-ha. Sizda mana shu o'zingiz olgan bilimlaringizni ham bironta kurs nima tashkillashtirganmisiz? Siz bir o'tgan safar tashkillashtirganman deysiz. Bu narsa hali ham aktualmi, bormi? Endi hozir bu narsa aktualni. Men oldimga 1 millionta shogird chiqarishni maqsad qilib qo'yganman. O'tgan safargi intervyuimizdan keyin o'sha mana hozir shu paytga qadar 14ta odam o'qidi. Yaxshi o'qib o'zlashtirganlari hozir haftasiga 500-700 dollardan pul topyapti. İnsonlarga xizmat ko'rsatsak, u degani oyiga, masalan, 2-3 ming bemalol topadi deganida. 2-3 ming daromad topa oladigan kasb. Lekin yana bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Bu sohada ezoterika, parapsixologiya sohasida mana kimdir eshitdi, "Oh, men Rossiyada shunaqa qiynalib yuribman ekan. Mana kasbni o'zgartirib, ana qolsam, men o'rganib olsam shuncha topaman ekan." degan odam buni olib keta olmaydi. Qiziqish chunki bu narsani shunaqa bir kuchli omillari bor, texnikalari bor, boshqalari bor. Bu narsani inson o'zidan yonib qiziqib qilmasa natijaga chiqa olmaydi, boshqa bilan ham ishlay olmaydi. Ya'ni buni psixologiya o'zi qiziqadigan odam bo'lish kerak. O'zi qiziqadigan odam bo'lsa bo'ladi bu narsaga. O'zi qiziqish kerak. Lekin qiziqadiganlar ko'p. Endi bu haligi endi bu bilimlar O'zbekistonga endi kirib kelyapti-da. Qizib o'qimoqchi bo'layotganlarga ekranga nomerni qoldirib ketsa murojaat qilishlari mumkin. Ha, ekranga nomerni ham qoldiramiz. Undan tashqari mana bu pastida hani opisaniya, kommentariya boshida YouTube kanallarimiz ham qo'yiladi-yu. Shu YouTube kanallarimizga kirsa, masalan, uchun aynan hozir psixologiya bo'laman degan odamlarga ham tegishli emas umuman. Misol uchun qiziqqa odam kirib kuzatsa bo'laveradi. Ya'ni orada webinarlar prima translyatsiyalar qilib turadi. Prima translyatsiya bo'ladi. Har kuni video chiqadi. Bironta video nofoyda video bo'lmaydi. Ya'ni prima translyatsiyalarda o'sha qaysidir odamlar qaysidir savollarga qisman javob olishlari mumkin. Bo'ladi. Misol uchun bemalol savollarini bersa bo'ladi. Qo'limizdan kelgancha javob beramiz. Va muammo tugamaydigan narsa baribir insonlarda-da. Insonlarda muammo tugamaydimi? Demek biz ana shu insonlarga yechim bera olyapmizmi? Demek bu narsa har bir odamga kerak. Nimaga men bu narsani keng ommaga taqdim qilyapman? Shu bu narsa bor. Mana kechagina endi bu narsani endi tushunmaganlar aytadi, haligi o'zini tovarini o'tkiza olmaganidan shunaqa reklama qilyapti, boshqa. Bu juda ham tor fikrlash doirasi bu. Tor. Tor. Nimaga? Chunki xudoga shukr, mijozlarimiz yetarli. Lekin sizning qo'lingizda insonni baxtga olib chiqish mumkin bo'lgan instrument bo'lsa, nimaga siz uni odamlar bilan ulashmaysiz? Endi reklama degani, yo bo'lmasa mana shunaqa katta davraga chiqish, bu faqat tovar o'tmay qolganini natijasi bo'lsa, unda Coca-Cola'ni nima deymiz? Coca-Cola ma'lumotlar uchun yana bitta narsani aytib qo'yay, e'tiboringiz uchun.
bir günde 2-5 milyard butulka kola sotadi. 2,5 milyard. Sizlar ham o'sha kolani ichasizlar, 2,5 milyard ichasizlar. O'shani aytayapman-da, biz ham o'shaning ichidamiz. O'shaning uchun yaxshi narsalarni odamlarga ko'rsatish kerak. Misol uchun-da nimaga qarang. Biz mana Amerikadan juda ham orqadamiz, Rossiyadan ham orqadamiz. Nimaga? Chunki biz o'zbeklar, biz o'zimizda shunaqa narsa bo'lib qolgan. O'qish degani yo maktab yo universitetda boshqa narsa emas-da, bilim olish degani. Ya'ni biz ustozga sarflaymiz. Jonimizni boricha. Bitta futbolkani 1 yillab, 2 yillab kiyish juda ham qiyin. Iloji bo'lsa xilma-xil almashtirsa. Oyoqqa sarflaymiz. Hamma yoqqa sarflaymiz. Sarflayotgan narsani hammasi mana bu yog'ida. Bunga sarflamaymiz. Endi ertaga borib Rossiyaga borib ishlarimiz yurishmasa, o'xshamasa, qanaqadir bir ana qiladigan bo'lsak, biz hali o'zimizga savol bermaymiz, to'xta, men qatta xato qildim. Ehtimol men mana bu bilimni o'zlashtirishim kerak edi. Bo'lmadi demaymizda. Dunyo beshavqat. Dunyoda haqiqat degan narsa yo'q, adolat degan narsa yo'q va hokazo. Endi tugatamizmi? Ha, hozir. O'zi 1,5 soat oldi, qancha oldi o'zi biz? 1 soat oldi. 1 soatdan oldi. 40 minut edi. Yani 5 minut oldu. Ha, ha. Endi yana mana ko'p yoshlarda bo'ladigan narsa davlatdan nimadir kutadi. O'sha davlat yaratib bergan sharoitni o'zi yetarli, o'zi inson rivojlanaman degan insonga. Lekin kamiga yana bir narsa kutishi, bu narsa misol mana ish bilan ta'minlashi, yana bir balo uslublarni qo'yib kutishi bu narsa kerak emas narsa deb o'ylayman. Chunki internet bor, sharoit bor. Xohlagan kitobingizni o'qishingiz mumkin, xohlagan insonlardan dars olishingiz mumkin. Xohlaganingizcha. Hozirgi paytda onlaynda ham dars olish mumkin. Dunyoning narigi chekkasida bo'lishingizdan qat'i nazar. Ha, mana shuni ham aytib qo'yay. Bizda mana shu hozir mana Raskopga mana insonlar bilan ishlash muolajasi ham onlayn bo'ladi. Onlayn. Ya'ni telefon bo'lsa bo'ldi. Ya'ni bizi sohada biz endi energiya jihatdan energiyani masofasi yo'qda. Dunyoning narigi chekkasida bo'lmaydimi? İnternet bo'lmay, telefonda aloqa bo'lmay ishlasa bo'ladi. Endi darslarni ham keng ommaga mo'ljallashganligi uchun Zoom'da o'tkaziladi. U degani, mana hozirgi paytda mana Turkiyadan shogirdim bor. Hozir bitta opa Dubaydan turib, mana keyingi mana shu professionalni parapsixologlarni tayyorlash shogirdlik profkasiga to'lov qildi. Dubaydan turib qatnashaveradi, ishlaydi, inglizchani zo'r bilar ekan. U opaga vobshe zo'r. Inglizlar bilan ishlab normal ishlasa bo'ladi. Do'stlar, sizlar bilan meni shogirdim, pastda 5 yil, 6 yildan beri bilamiz. Tohirjon Esonov, parapsixologiya bo'yicha mutaxassis, psixologiyani juda ham chuqur o'rganayotgan bo'lamiz. Bizga mana shu hozirgi kunda biz o'tirgan joyimiz bu Farg'ondagi Palma kafesiga kattakon minnatdorchilik bildirib qolamiz. Bizni kokteyllar bilan siylashgan uchun bizga shu videoda syomka qilib berishgan imkoniyatlar qilib berishgan uchun kelinglar, juda ham mazali tortlar, taomlar tanlashadi. Maroj muzqaymoqlari, zo'r muzqaymoqlar. Endi biz intervyu paytida muzqaymoq yemadik-ku, lekin hozir yeymiz. I Tohirjon, oxirgi so'zingiz. Xo'p, avvalambor taklif uchun, intervyu uchun sizga rahmat Oybekka. Chunki juda ham ko'p tarafdan mana shu rivojlanish, mana shu YouTube'larga ham sizni hissingiz juda ham katta. Juda ham katta. Buning uchun sizga juda ham katta rahmat aytaman. Va endi kuzatuvchilar keladigan bo'lsak, avvalambor katta narsani orzu qilishdan qo'rqmaslik kerak-da. Mana shu hamma yutuqlarimni jamlantirsa 3 yil ichida erishgan narsalarda o'zi. Lekin oldingi fikrlash tarzim bo'lganda bular menga ertagida. Lekin biz Allohdan so'rashdan qo'rqmasligimiz kerak-da. Allohdan so'rashdan qo'rqmasligimiz kerak. Hali ko'pchilik duo qilgani qo'rqadi-da, hozir ko'p kak butik ko'p so'ravaryapti-da haligi odam. Suhbatim oxirida payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan bir hadis bilan tugatamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, mana shu endi Allohni mulk haqida gapiryapti-da endi. Qanchalik buyukligini, boy badavlatligini aytadilarki,
yeryüzüde yaratılgan jamiki mahlukat deyapti. Cam bu inson bo'ladimi, insi jinis bo'ladimi? Jamiki mahlukat. Avvali yu oxiri. Ya'ni dunyo paydo bo'lgandan boshlab dunyo qiyomat qayam bo'lguncha qanchalab qancha trilliardlab mahlukat kelib ketsa ham mana shu mahlukatlarni hammasi bir joyga jamlansa deyapti. Tasavvur qiling, bitta joyga jamlanyapti va hammasiga aytilyapti, so'ra. Tila-tilagini. Kimdir misol uchun har bittasi so'rasa, ya'ni gap tugab qoladi, menga bu kerak, bu kerak, bu kerak, bu kerak deb gap tugaydi, oxiri bo'ldi. Yetadimi ha? Deguncha hammasi so'rasa, Alloh taolo mana shu narsalarni ijobat qilgani va shu narsalarni bergani bir lahza ham kam deyapti-da. Bir lahzada shu narsalarni paydo qilib bera oladi ana shu narsalarga. Va ana shundan so'ng Alloh taoloning mulkidan kamayib qolmaydi hech qancha deb turib ta'riflayapti. Katta dengizga ignani uni tekizib olsa qancha kamayishi mumkin dengizdan. Alloh taoloning mulkidan shuncha ham kamaymaydi degan ekan. Demak, bundan kelib chiqdiki, biz so'rashdan qo'rqmasligimiz kerak. Tem bo'lib biz subhana robbiyal a'lo deb boshimizni sajdaga qo'yapmizmi? Demak, biz ana shuni berishiga ishonib so'raydigan bo'lsak, biz so'ragan narsa har qancha katta bo'lmasin, Alloh taoloning nazarida u hech qancha narsa emas. O'shaning uchun orzu qilishdan, maqsad qo'yishdan va albatta, albatta so'ragan narsaga erishish uchun sababini qilishdan to'xtamang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar bizning videolar qiziq bo'ladigan bo'lsa, suhbat yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib, mana kommentariyani boshida, opisaniyada bizni ijtimoiy tarmoqlarimiz bor. Marhamat obuna bo'ling. Qo'limizdan kelguncha yordam beramiz. Sizlarga baxt ulashamiz. Inshaalloh, birgalikda yuksalamiz. Rahmat. Rahmat aka. Sog' bo'linglar. Bo'ldi, tugadi. Chotki